Salom. Sizni onlayn tarzda istalgan vaqtda va istalgan joyda qulay tarzda koreys tilini o'rganishingiz mumkin bo'lgan maktabimiz bilan tanishtirishni istaymiz. Koreys tilini umuman bilmasangiz ham, atigi 8 darsda mukammal tarzda gapirish, yozish va o'qishni o'rganishingiz mumkin. Maktabimiz 100 koreys millatiga mansub o'qituvchilardan iborat bo'lib, barchasi koreys tilini o'qitishga ixtisoslashgan professional sertifikatga ega mehribon o'qituvchilar. Darslarimiz turli xil bo'lib, Hangul alifbosi, TOPIK imtihoni tayyorgarligi, umumiy darslar, suhbat darslari, koreys dramalari va koreys qo'shiqlari bo'yicha mashg'ulotlarni o'z ichiga oladi. Bundan tashqari, bir nechta odam bilan birgalikda o'qisangiz, dars narxi arzonlashadi. Shuning uchun do'stlaringiz bilan birgalikda ro'yxatdan o'ting. Agar bir kun kelib koreys tilini o'rganish haqida o'ylagan bo'lsangiz, hozir aynan boshlash vaqti. Boshlashning o'zi yarmi muvaffaqiyatdir. Siz bilan birga o'qish kunini intiqlik bilan kutmoqdamiz. Rahmat.